Joriy yilning 2-iyun kuni Jizzax viloyati hududidan o'tgan Tor R38 Jizzax xalqaro avtomobil yo'lining 39-kilometrida yuk avtomashinasiga me'yordan ortiqcha yuk ortilishi va yuk avtomashinasining texnik nosozligi yo'l transport hodisasiga sabab bo'ldi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Barchamizga ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2011-yil 26-dekabr kunidagi O'zbekiston Respublikasi hududidagi avtomobil yo'llarida xavfsizlikni ta'minlash va tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi 342 sonli qarori asosida yuklarni avtomobil transportida tashishda harakat xavfsizligini ta'minlash qoidalari tasdiqlangan. Ushbu qaror bilan yuk tashish uchun mo'ljallangan yuk avtomashinalari va ularning tirkamalariga ishlab chiqaruvchi tomonidan belgilangan reglamentdan ortiqcha yuk ortish mumkin emasligi keltirilib o'tilgan bo'lsa-da, biroq ayrim haydovchilar tomonidan qo'shtirnoq ichida aytganda, o'z nafsi yo'lida ushbu qoidalarni qo'pol ravishda buzayotganliklarini ko'rishingiz mumkin. Joriy yilning 2-iyun kuni soat 7:30larda Jizzax viloyati Jizzax shahri hududidan o'tgan davlat ahamiyatiga ega bo'lgan 4R38 Jizzax G'allaorol avtomobil yo'lining 39-kilometrida harakatlanib ketayotgan Qashqadaryo viloyatida yashovchi haydovchi boshqaruvda bo'lgan Kamaz rusumli yuk avtomashinasiga belgilangan me'yor talablardan ortiqcha yuk ortilgani va transport vositasining texnik nosozligi sababli yuk avtomashinasiga ortilgan yuk ag'darilishi oqibatida yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada Kamaz rusumli avtomashina haydovchisi va yo'lovchilarga hech qanday tan jarohatlari yetmagan, biroq transport vositasiga jiddiy shikast yetgan. Surishtiruv davomida ma'lum bo'lishicha, yuk avtomashinasini yuk ko'tarish imkoniyati 10 tonna bo'lishiga qaramasdan, haydovchi ushbu yuk avtomashinasida me'yordan ortiq, ya'ni 17 tonna yuk ortganligi, bundan tashqari transport vositasining texnik holati ko'zdan kechirilganda, avtomashinaning shinalari yaroqsiz holatga kelib qolganligi, transport vositasining yoqilg'i turi o'zboshimchalik bilan tabiiy siqilgan gaz turiga o'zgartirilib, tegishli ruxsatsiz gaz balonlar o'rnatganligi hamda ushbu transport vositasi 2 yildan buyon navbatdagi majburiy texnik ko'rikdan o'tmaganligi ma'lum bo'ldi. Aniqlangan kamchiliklar bilan birga eng e'tiborlisi haydovchi tomonidan transport vositasining davlat raqam belgilarini qasddan yashirib harakatlanganligi aniqlandi. Shu o'rinda barcha haydovchilarimizga yuk avtomashinalari orqali yuklarni tashishda albatta belgilangan me'yor talablariga amal qilishlarini, yuk avtomashinasi va uning tirkamalariga tasdiqlab qo'yilgan reglamentdan ortiqcha yuk ortmasliklarini, eng asosiysi yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishlari lozimligini yana bir bor eslatib o'tamiz. Shunda yo'lingiz ravon, hayotingiz farovon bo'ladi.